Bo'ldimi? 50 so'm dodamga chexolpolikka o'tdim. 150 bo'ldi. Barakasini bersan. Yoshlar baxtli bo'lsa bo'ldi endi. Ha. 50 so'm. Buqa qayerga ketdi? Qashqadaryoga ketyapti. Bizani xalqimiz mashina yaxshi ko'radi-da. Shu qanaqa bo'lmasin, bitta mashina olsam, shundan foydalansam deydi. Boshlangichini yonidan to'lab bermaydi. Biz boshlanib chiqib beraman deyotgan, to'g'rimi? Kobultlar qabristoni mana do'stlar. Kobultlar qabristoni to'lyapti mana. Omad bozorlaringga. Mana har doim Shavkat akadan har videosini chiqqan Kamol akaning videolarini hammasini ko'rib boradi. Gap. Uzluksiz har hafta Otangiz? chiqqan dadam. Baraka top. Tug'ilgan kunlariga sovg'a bo'lyapti. Ya'ni duo qilsinlar. Oldinga olib ketganingizda ham baraka topdingiz. Baraka topdim, xudoga shukr. Kech keldi-yu, siz boqlik keluvdingiz. Nechtasi chiqib ketdi ko'zingiz oldida? Bir 10tasi, ha? O'shancha oxirgi turlaring ukam bo'lmaganda chorshanba, qatdan keladi payshanba davom. Shu yerda yotib qolsak bo'lmaymi, Shavkat aka? Bular yakshab kreditga ham, naqdga ham bir xil bizada. Narx o'zgarmaydi. Kelasilar nominglarga chiqadi. Shuni nomer sirasi taqasizlar. Taxlanib yotibdi mana. Yo'q, kobultlar biran ketin ketdi. 12. Bo'pti. Xalqni nazardan qolmaylik. Eng muhimi do'stlar, laykni bosib, podpishka qilib tursalar, sizlarga foydali videolar chiqarishda davom etamiz. Assalomu alaykum barchaga qadrli yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek Kamoldim. Do'stlar, mana haftaning o'rtasida ham Sergeli mashina bozoridamiz do'stlar. Qo'ldan kelgancha yangiliklar chiqarib o'tamiz. Ish bilan keldim. Qani Shavkat akada nima gaplar? Har doimgidek Shavkat avto banerlari Glavniy darvozadan kirib kelishimizda 5-qator adashmasdan kelaveramiz. Eng arzon kobultlar mana shu yerdan topib ketasiz. Har doimgidek kobultlar mana tizilib turibdi, taxlanib. Do'stlar, hozir Shavkat akani topib qo'ldan keyincha narxlarni tanishtirib o'tamiz. Odamlar mana olganlar o'tiribdi, kutib navbatlarini, hujjat to'g'rilashni. Shavkat aka shu yoqda nimalardir qilib yotibdi. Shavkat aka, polik podarka qilamizmi endi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga. Ha? Polik podarkami? Shu imida-jimida bir mo'shin sotgani ham qo'ymaysan ukam, tuzumsizlar. Ha, nima yangiliklar? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bugun meni otamga, Gap yo'q. Dodam xudo xolasa, doda nechiga chiqdingiz? Ekam olmuş. 260. 58. Qayerga ketdi? Buqa qayerga ketdi? Qashqadaryoga ketyapti. Chempion deyman, har doim doda. Qayerga qarshini? Gap yo'q. Dehqonobod tumani. Qarshini Dehqonobodga aka-ukalarga, barchasi otamga, onamga mashina olaman deganlarga, xonadoniga mana shunaqa yaxshi mashina nasib qilsin. Hammaning uyida faqat yaxshi kun bo'lsin. O'g'illari bo'ladimi? Qayerdan musofirdan keldingizmi siz ham? Yo'q, Qarshini o'zidan. Qo'ylarni sotib olib keldingizmi deyman? Bosibdilar soqqan. Paskov hormatdilar. Gap yo'q. O'g'lingiz endi bitta duo qiling, mashina olib bergan o'g'lingiz doda. Omadini bersin. Omadini bersin, ishiga rivoj, martabasi ulug' bo'lsin. Biz ham eson-omon uyga yetib boraylik. Hammamizni Hazrat Tog'ot va qo'llab yursin. Mana Shavkat akani ham ishiga rivoj bersin. Kasbkoriga baraka bersin. Hamma yaxshi kunlarga yaxshi mashinalar, yaxshi kun bo'lsa, onaxon hayotmilar. Onaxonni solib yaxshi joylarga olib borib, zo'rlaridan, qarshini tandirlaridan olib berib, xursand qiling, duoni olib. Yaxshi etib olinglar, doda. Xo'p. Hammaga nasib qilsin, gap yo'q. Xursandchilik-ku bu yoqda. Muxlislar birin-ketin egalariga topshiramiz. Ana boshida bittasi qochib ketyapti, uni ham tutib oling. Kobultlar qabristoni mana do'stlar. Kobultlar qabristoni to'lyapti mana. Oq o'ynalinglar yevro mana. Dodam? Yevro ha bu? Xo'p, mana bular style jon. Xo'p, endi Euro qora diskalari midnight jon. Mana bular orqa oynasi farasi. Mana bular midnight jon. Men bilan gaplashib turgan ikkita 25 tam bor ekan. Kiliga qilsangiz bolalar zaynati. Xo'p, xudo xolisa ekan. Mana. Og'ash o'taman. Hozir. Xo'p, mana bu orqalar bilan to'la. Mana yoqqa to'lam, orqaga to'lam to'la. Xo'jaka xudo xolisa atarslar tekin bo'ldimi? Ha, tekin bo'ldi. Qayerga ketdi? Shu Toshkentda biz. Yaxshiligiga mening narxlari chiroyli bo'ldimi? Surishtirdingizmi? Qanday bo'ldi narxlar? Ayting-da. Yaxshi kunga mening darvozaga Shavkat deb chiqib ketaverasiz. Xo'jaka yaxshi aytib oling. Yaxshiligiga bo'lsin. Do'stlar, mana olganlar imi-jimida chiqib ketyapti, chiqib. Xudo xolasa sizlarniki nima bo'ldi? Tanladinglarmi bittani? Bittani tanlang bo'ldi mana. Shuncha Cobalt ichida tanlolmayapsizmi? Mana oching, eshigi ochiq hammasi. Shunchaki tanladi.
Ha. Endi Shavkat akam qo'lni ushlab yaxshilab siltanglar. O'g'lingiz bo'yni olib beraman adamga deyapti. Bo'ldi mana Moyo. charchagan qayerdansiz? Andijondan keldi aka, kelishtirib berasiz. Andijonlik aka salom, xudo xolis. Ha. Endi ana Qashqadaryo, Surxondaryoda ko'pchilik xafa bo'ladi. Endi ana ko'p kelib qolishadi-da ular o'shanga shunaqa davoraman. Endi Cobalt hammasi shu yoqqa ketyapti, xafa bo'lmaysiz. Xudo xolis. Lupoyin tanlang dodi narxini chiroyli qo'yadi. Kelishtirib beramiz, xudo xolasa bizni podpischilar xafa bo'lib ketmaydi, har doim cho'tki qilib bergan. Kelishamiz, xudo xolis. Ha, kelishamiz. Kelishtirib yuboradi aka. Xo'p. Hojiga siz Cobaltlar mana tizilib turibdi, taxlanib yotibdi do'stlar. Aka mana bittan bosardilar, jim turibdilar, qatga ketdi xudo xolis. Hamid og'a, nima gap? 400-500 yetmaganiga kelishtirib yuborasizmi? Bizni obunachilarga. Ham Surxondaryoga ketdi. Bu ham assalomu alaykum. Dodaga oldilar, doda nima deyiladi? Qayerdan olgan dedilar? Uydan chiqib. Shu Shavkat akadan har videosini chiqqan Kamol akaning videolarini hammasini ko'rib boradi. Gap yo'q. Uzluksiz har hafta Otangiz? chiqqan dadam. Baraka topsin. Tug'ilgan kunlariga sovg'a bo'lyapti. Ya'ni doda duo qilsinlar. Oldinga olib ketganingizda ham baraka topdingizmi? Baraka topdim, xudoga shukr. Rahmat Shavkat aka. Xursand bo'lsanglar, mana shu dodamga salomni, omonatni yetkazing. Ana, oltin omad bo deydi-ku. Oz qolgan mijozlarni ham bitta-bittadan qo'yamiz. Gap yo'q. Do'stlar, video davomida to'liq ma'lumotlar berib o'tamiz. Albatta laykni bosib kuzatib boring. Qoraqalpog'istonga ketdi. Hammani xonadoniga yaxshi mashina nasib qilsin. Oka nima deb qidirib yuruvdingiz, hozir aytib qo'yinglar. Yo'q. Pulni olasizmi deb qo'ydingiz, nima dedingiz? Salom. Ha, Shavkat aka vashi shedri. Natarsdan keyin pulni sanaydi. Haydang, Natarsi tekin bo'ldimi? Megabotli aka ukalarga salom. Doda yaxshiligiga haydang. Xudo xolis, baraka toping. Rahmat. Pul beraman deb turibsiz, masala bilan gap sotyaptim. Shu yaxshi men. Hop, ertalar sal kech keldinglar. Ancha-muncha. Chorshanba bo'lsa ham odam yaxshi-ku bozorda. Bo'lmaganda chorshanba qayerdan keladi, payshanba degan maqolni eshitmagan ekanda bu. Bu faqat payshanbani kutar ekanda. Ham bismillahirrohmanirrohim. Qani. Doda, keling. O'zingiz bilan bitirmasiz. Bitiring. Boy 50 so'm chexolpolikka o'tdim, barakasini bersin. Bo'ldimi? 50 so'm dodamga chexolpolikka o'tdim. 150 bo'ldi, barakasini bersin. Yoshlar baxtli bo'lsin. Bo'ldi endi. Ha. 50 so'm. Boyagi qaysi? Biz ham bilak boyagisini. Qanday? Ishlayapsizmi? O'g'illar bo'ldi endi. Yani baraka. Bering zaklat. Doda xatga ketdi, xudo xolis, zaklatib bering. Angrenga. Barcha angrenlar aka-ukalarga salom, xudo xolis. Necha chiqdingiz doda? 66. Bunga jimir-jimir qo'yaveramiz. Ana yomon kal o'lgircha yomon. Badaningga tezroq solib qo'ymasam hozir bolalarni cho'nchaga kirib ketishi mumkin. Nechaga chiqdingiz doda? 66. 66 ga chiqqanlariga mana dodam. Voy! 66 ga chiqqanlariga mana okam bosh bo'lib, o'zi o'xshab turishibdi. Shuna kelishdi, aka-ukamizlar desam, yo ota bo'lamiz deydi. Mana shunaqa 100 ga chiqqaningizda ham yosh bo'lib, mana shu o'g'illar duo qilib tursin. Yaxshi mashina nasib qilsin. O'shani ham Hammani xonadoniga nasib qilsin. to'yga bo'lsin. Sizlarga ham omad, bozorlaringga Mana har doim aytaman, mana hozir kelganlar ham mana doda ko'chalarda kirish qismida Shavkat akaning mashinasi kelinglar mana bitta deydi, ko'pchilik aldanib qolar ekan. To'g'ri kirib kelinglar. Mashinalar mana shu yerda bo'ladi. 200 ta mashina kelasiz. Mana ko'rdilar, aylanib tanlab oldilar, hujjat qilib berdik, keyin pul berasizlar. Ko'chalarda shoshib, unga bunga zaklat berib, bir joylarga borib, pulni to'lang, pulni olib keling, siz sarson bo'lib yurmanglar, kelinglar, oldin ko'ringlar. Ma'qul bo'lsa kaltini beramiz. Hujjatni rasmiylashtirib, keyin pul berasizlar. rahmat. Hozir bu ko'rib oling mashinani, ishonchli bo'lganingiz uchun men sizlar Bu ko'rsatyapman. ko'rib oling, hamma joyini bagajdan ochib. Biz davom ettiramiz. Ha, ular ham ketishdan, xudo xolasa. Doda kelib qolishdimi? Probkadaman. Bo'ldi. Oka, bo'ldi sizlarniki. Qayerga ketdi? Nima bo'ldi aka? Qayerga Qanday ketdi? bo'ldi? Qora Qalpoqqa. Mana Qora Qalpoqqa ketishdi, xudo xolasa. Doda doda, tegida nimani qidiryapsiz buni? Yangi mashina, doda. Qo'ying istaysiz ham. Nechaga chiqdingiz, uni buni qo'ying. Yerlarda nima qilasiz? Keling. 64 ga ketyapti. 64 ga chiqqanlariga mana bola-chaqa o'g'illari hamma bosh bo'lib, ana keyin shu yerdalar okam dodamga olib berishyapti, xudo xolasa. Qayerga ketyapti? Surxondaryo.
Voy, Qashqadaryo Surxondaryo. Qashqadaryo. Obodon deb eshitganman. Bular kech keldi-yu, siz voqli keldingiz. Nechtasi chiqib ketdi ko'zingiz oldida? Bir 10tasi, Chiqib ketdi. O'shaning uchun voqli turlaring ukam. Bo'lmaganda chorshanba, qayerdan keladi payshanba deyapman. Shu yerda yotib qolsak bo'lmaymi Shavkat aka? Bular yakshanba, odamni ko'rib bular yakshanbami deyapti. Voy, bularga aytaman, chorshanba, yakshanba yo'q. Ertalab voqli turib, ota-onangni duosini olsang, har kuni yakshanbadagi so'yda bo'laveradi. Aylanib ko'rdim hamma tomon. Ayting, ha, Hamma bularga. tomonda aylanib ko'rdim. Klient faqat shulardan. Alo. Reklamani eshitib kelganman. Ha. Hamma joyda ko'rdim. Solishtirib ko'rdim. Sezilarli farq qiladi. Bo'ladi xudo. Ha. Hozir ishonarli mashina olib ketyapti. O'shanga mana kelinglar. Dodam ham mana mashinani pulni ko'rib oladilar. Kalitni beraman bularga ham, nomlariga hujjatni qo'yaman. Keyin hammasidan pul olaman. Mana ko'rib o'tiribdilar. O'shanga ani o'tda bitta saygaklar kirish qismida Shavkat akaniki kelinglar. Falon joyda bor, bu yoqqa keling, zaklat tashlab yuboring. Kerak emas. To'g'ri kelinglar. Mashinani ko'ringlar. Bir joyda mana shu polik hamma ana nima deydi anjomlarni shu yerda o'zida qilib chiqib ketasizlar. Arzon joyda. Men ham shu blogerning videosini ko'rdim. Men ham baribir qo'lni ushlab kelay. Baraka toping. Hamma Qaysi bloger? Shavkat blogermi? Men bloger emasman. Shavkat aka ham bloger bo'lib ketdi. Videoga olyapman. Ha, bizmi? Ha, bular tamom bo'ldi. Bizni hech kim tanimaydi, Shavkat aka. Shavkat aka. Ochuv hammasi. Bizni hech kim Hammasi tanimaydi, shu ochiq. narsani olib ketadi bo'ldi. Gap yo'q, ana hurmat qilib qo'lni olib ketadigan addishi. Do'stlar, bizda ham eslaydiganlar bor ekan. Oq diskasi ham. Qoranimi? Yangi klientlar Notarius bepul. Sirraz. 13 ga qora. Spichkani o'chirib ko'zga tushyapti. Hamid boy tashlaganing nima bo'ldi? Ikkita. Klientlar mana Bo'ldimi? Qoryapti, olyapti, sotyapti. Birinchisi naqdmi? Bo'l. Qani mijozlaring? Doda assalomu Hamid aka, assalomu alaykum. Qayerga ketdi xudo? Nima gaplar aka? Voy, Jizzax. Mana men ham Jizzax. Bor ekan-ku, Jizzaxda urug'likka bitta. Qanday? Qayerdan? Mahmal, dalsh Samarqand ekanda. Baribir Samarqandga kirib ketaveradi. Bu ham Jizzax emas-da, baribir. Mayli, aka. Chekkasi. Gap qattanligingizda emas. Gap qattan mashina olishingizda ham ishda. Ana Glaniy olishda adashmadingiz. Bizlarni tanlaganingizga, ishonib kelganingizga ming rahmat, aka. Qanaqa bo'ldi? Nech pul? Xudo xolisa, bo'ldi, yo'q, shart emas. 12000? Ha, eshitdik. Xudo xolisa chiroyli qilib beramiz. 750 ga chiroyli qilib mana olib ketishyapti. Hammaga yetadi xudo xolasa kovullar mana. Chiroyli qilib beramiz narxini. Xo'p, ikkinchisi nima edi? Ikkinchisi, uchinchisi esdan chiqib ketdi. Nechinchisi? Kelasanlar chalg'itasanlar deb boshlagan chiqib ketdi. Ani mijozda nima oladi? Qara bor. Bo'ldi, shu tashlaganlarim joy-joyiga tashlab. Kimdan pul olish kerak? Mana aka, dokument qilish kerak. oxirida olasiz, notariusda niqobni to'ldirasiz, xudo xolasa. Xudo xolisa. Xo'p, yengilliklardan ketdi mana shular. Shuni chalg'itib haydab yuboring ikkalasini. Anlay qarab ol. Chalg'itib haydab yuboring deb. Shaboz, dodamgilar ketib tashlab xudo xolasa chiroyli bo'ladi. Chunki hamma kelyapti-da, mana arzonni olib ketishyapti. Aka, oldinglarmi xudo xolasa? Bo'ldi. Olamiz. Qatga ketdi xudo xolasa. Mana. Qatga ketdi. Gaplashibdi. Ha, o'shalar bilan bilamiz. Surxondaryo. Ha, bo'ldi. Okam Nasrinar yo'q ekan mana. Pul yetmayaptimi $200? Gazli mana. Gazligi ham bor. Xo'p. 22 ham bor mana. Xo'p, endi Ha, shu 22 tozalarni qanchaga endi chamalab kelsa bo'ladi, Shavkat aka? 25. 25 mexanika, oq rang. Xo'p, bunisini 12200 deyapmiz, notariusi bepul. 12200. Ha, bunisi 3-pozitsiya, polniy fuli. Mana Mexanika. Ha, bu yoqda ham turibdi mana. Boshlang'ich to'lov kreditga ham beramiz. Mexanika 3-paysi qanchaga beramiz buni? Xo'p, saloniga to'xtalamiz. 12200 deyapmiz. 12200 do'stlar. Gaplashamiz. Mexanikani eng puli boyagi Tablo katta. monitor kattasi. Anaqalar bor, kinopka, pinopka, nima, abagrev, hamma narsasi bor. tablo kattasi, xudo xolasa. Bekitmayman, 12 dan ham berdi u. 2 dan ham. Kreditga ham, naqdga ham bir xil bizada. Narx o'zgarmaydi. Kelasizlar nominglarga chiqadi. Shuni nomer sirasi taqasizlar. Orib qaq ketdi bularniki.
Qashqadaryo, Surxondaryo chempion deyman, ukam mana xudo xolasa bosdilar. Qatiga ketdi Surxondaryo. Orif aka assalomu alaykum. Zurobotli aka ukalarga salom. Aka, yaxshilikka meni qanaqa stayl midnight Staylidan bosdilar. staylidan. Aka, yaxshiligiga haydang. Yaxshilik bo'lsin. Tarixga muhrlab qo'yapmiz aka, eslab ko'rasiz. O'shanga 10 yildan keyinmi? 12 oq qoralar. 12 mingdanmi? Endi u oxir kurash tushganda 12 ga berdik-da. 12 desa yana o't berdik. Shuning uchun 12200 deyapman. Kelinglar gaplashamiz. Kreditga ham bor. Так что baquvvatlarni olib Hamid. qo'yinglar Shavkat akaga. O'sha 12 ga yiqitalaringiz. mexanikaga boshlang'ich nechi pul? Endi do'stlar, hammasi realniy voqealar bu yerda hech kim bir endi o'ylashi mumkin-da, ayrim bir insonlar. Boshlang'ich nechi Hammasi pul realniy. qo'linglarda bo'lsa, kevuringlar, qancha ko'p bersanglar, oyma shuncha kam chiqaverar ekan. Siraz nominglarga chiqadi salonda. Eng kami qancha bo'lishi kerak? 3000 mi, 2,5 mi sharoitdan keyin chiqib olib kelaveringlar. Shu yerda o'zida nominglarga gayi ham shu yerda. Taqqa qo'yib ber xotin ketdi. Tushunarli. 12sizlar mana serop mexanika bemalol kelaverasizlar. Qora uchlari bor, oqlari 2. Do'stlar, hammasidan taxlanib yotibdi mana. Yo, kubiklar biran ketin ketdi. 10x Shundoq ortidan zaklat olib olib chiqib keldi. taxlab tashlabdi. Berishdimi? Bo'lgan ota bolalardan Xullas, zaklat oldim. mashinalar achivyotibdi. Nima deydi, kobultlar Ha, olib chiqur. yog'i 10x hammasidan bor. Mana serop. Mana Hamid cho'tdi. Mana. Hamid. Qani mijozingiz? Bo'ldi Hamid cho'tdi. Xudo xolis odamlarni tanlashdimi? Ha, ular. Hamid nima bo'ldi bularniki? Bo'ldi. Xudo xolisi mana qora midnight, oq midnight, oq style serop. Ha, любой mana tanlaysizlar, любой nominglarga siraz chiqadi, kredit qilib yuboramiz. Avto kredit. Men qilmayman, bankdan bolalar qilib beradi. Ha, sizga narxga Menga Tushirash narx beradi bo'ldi. tushunarli. Siraz mana Hamid orib 10 ta bola o'tdi. Shuni nominglarga chiqaradi, nomer taqasizlar, taqqa qo'yib bo'lib to'layverasizlar. Nomodo. Stayllar 12700 dan kelaversin, ha? Endi bizani eng arzoni bizda raqobatga chaqiraman, sindirib tashlayman, unaqa narsa yo'q bizda. Zo'r bo'lib yuraversin, biza bir tekis yuraveramiz, kevuringlar, nasib qilgani bo'ladi deyman. Bizda eng qimmat, ha? Bizda eng qimmati. Xohlagan joydan olishsa, hammani bozorini bersin. Gilamli. Mana style, Euro, Midnight hammasidan bor, probeg, bez probeg kevuringlar. Do'stlar, xullas Shu yerda o'zida mana bunaqa vaziyatni ko'rlaringiz, xudo xolasa bir joyda ishinglar bitib ketadi. hammaga Shart emas-da, mana bonusda bano nima deydi, 100 ming so'mlik narsadan ikkita qo'yib qo'yib bonus beraman deb yosh bola andagandan ko'ra, narxidan 200 arzon qilib bersa, to'g'rimi hoji aka? Nech pul bo'ldi mana shu hammasi? Bar, chexol, polik, nech pul bo'ldi? Ochig'i. bo'lgani yo'q. Nech pul mana? Mana nech pul ekan? 100 ming so'm. 100 ming. Hop, polikchi 100 ming so'm. 100 ming so'm. Chexolchi Chiqoldi 400 ming so'm. hop Yaxshisi. 50 dollarga ham bormayapti. Narxini 200 dollar o'tib bersa, 150 ga yana uyga narsa olsa bo'ladi. 50 dollarga. gaz balon ham qo'yib olsa Ochuv bo'ladi. hammasi. Propan bosib olishadi. Xo'p, Xudo xolisa, hoji aka bittani bosdilar. do'stlar, Qatga ketdi hoji aka, qatga. Qashqadaryoni qattiga. Shahri sabzli aka-ukalarga mana bu mashinalar ichida ham bitta odamni o'tiribdi-da, qarab chiqishlaring kerak. uzash kerak, ha? Yakshanba emas. Kameradan qochyapti-da. Ano nima deydi, bizani ko'rib turgan raqobatchilarimiz, bizani yaxshi ko'radigan mijozlarimiz bor o'zi. Negativlar. Bugun yakshanba emas, bugun chorshanba. Hammanglarni bozoringlarni bersa, biz birovga anaqamiz yo'q. Men hozir o'z kelgan joyimda bir 20 ta sotildi-da. 20 talar Avto kredit bo'yicha mana mana shu bolaga uchrashasiz. Hali 1 soat bo'lgani yo'q, bir 20 ta sotilib ketdi. 90lik 01 31 23. Reklamada ham bo'ladi. O'zini ham raqami. Nechi nomeri? 90lik 010 31 23 avtokredit bo'yicha murojaat turgan qilaverasizlar. mashinani bittasi shundan o'shasi, mashq yo'qdi deysiz. Sirrazi nomlagan. Любой mana shu. Birlashtirib. Kobaltmi, 12smi kelishadi, tanlashadi, har xil, hamma rangidan bor. Style, Midnight, Euro deysizmi, hammasidan bor. Kelib xohlagani, xohlasi Davr bank, xohlasi Capital bank, xohlasi boshqa bank,
Luboydan xohlaganida. xohlagan hammasini hisob kitobini qo'yadi. Bizda bitta emas yo'nalish, hamma yo'nalish bor. Ani Davrbank emas, Iminni kapital emas, Luboy bor. Pullariga qarab, qaysi biri ma'qul bo'lsa, o'shanisidan qilib beramiz. kelsa tushuntirasiz, qaysi biri ma'qul kelsa. Endi ani vahima qilmaymiz. Hop boshlang'ich Shunchaki to'lovsiz kelishadi. deyishyapti-ku. Shunaqa nima deysan? Qilgan yaxshimi? Biz ham qilib beraveramiz, to'g'rimi? Davrdan. Unaqa narsalarni iloji bor. Endi men lishniman o'zim shaxsan maslahat bermayman u narsalarni. Uy joydan ham ayrilib qolish gap emas. U bitta mashina olaman deb uy joydan uy o'zi ham Odamni o'zi ham bitta mashina beraman, uyini qo'yib man senga boshlang'ich bitiraman. Kelinglar deb man o'zidan yaxshi odam yo'q olib chaqirib olib, man bitta bechorani uyini zalogga qo'yib, o'zini zalogga qo'yib, Bu bizani xalqimiz mashina yaxshi ko'radi-da. Shu qanaqa bo'lmasin, bitta mashina olsam, shundan foydalansam deydi. boshlang'ichini yonidan to'lab bermaydi. Biz boshlang'ich qilib beraman deyotgan, to'g'rimi? O'sha O'sha o'zinglarni qandoq bor shundan olasizlar. shundan ko'rib Boshlang'ichni ham qo'shib, kreditga qo'shib to'laysizlar hammasini. ko'payib ketadi. Ha, u qulaylik joyi yo'q. U narsa naborot ziyoniga keladi u narsa. Bu anu bosh to'lovsiz mana marhamat firma degani. ochibchi, firma. Unga nima deysiz? U ham xato. Har oy nalog to'lash kerak. Unga ertaga mashina firmani balansida bo'lib qoladi. Uni ham maslahat bering. Shunchaki kelishsa mana. Bizning odamlarimiz anu soddada hali soddalari ko'p. Tushunmaydi bunaqa narsalarni. U aldab qulog'iga lamonni ilib, undoq qo'raman, bundoq qo'raman, noto'g'ri gap hammasi. Dokument ishlari qancha vaqt ketyapti aka hozir? 2 soat, 3 soat xudo xohlasa soatda. bitib ketyapti, mana chiqib ketishyapti. Viloyatlarga berilyapti hamma joyga. 12 ta viloyatga bor, faqat Andijonga yo'q. Hozircha. Andijonliklarimiz endi ozgina dam Andijonlik akalar endi nima qilamiz? Mana sharoit shunaqa bo'lib turibdi hozir. Naqdga bo'lsa ketaveradi. naqd bo'lsa bemalol. Faqat variant iloji yo'q bo'lyapti. Endi misol uchun ja xafa bo'lib, ana nimaga bizga yo'q deyishmasa, halol narsa savdo ham bor. Kelishsa halol narsa savdo ham bor. Qilib beraveramiz, muammo yo'q. Ani nima deydi, kelganini ish bitib ketaveradi bu yerda. Ani voy bizga bor ekan, unga yo'q ekan emas. Xohlagan variantinglarda bor. Xohlang naqd, xohlang bank, xohlang halol narsa. Trading Bo'yi bor. Trading ham bor. Mashinalar o'zi olib kelasizlar, narxini kelishib olib qo'yamiz. Shu yoq o'zingizga bog'liq. Libochasiga o'ynayveramiz. Ozgina insof ham kerak, xalq ham o'ylash kerak. Ja unaqa pulli deb xohlagan ishni qilib olish kerak emas. Shu agar biz nomimizdan kelganlarga chiroyli qilib bersalar, bizni Kamoliddin deganda xursand bo'lib tursa bo'ldi. Hali kelgan Jahongir deganda. Hali kelgani norozi bo'lib ketmadi. Xudoga shukr, bizlar maqsadimiz shu. Bitta keldimi, qaytib yana kelsin. Bir kunlik bo'lmaylik. Shunday. Kelsin bo'ldi. Ish bitadi, xudo xolisa hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasini omadini bersin. Hop, hammaga omad. 2012-yil Cobalt chiqqanmiz. 12-yildan beri mana shu Cobaltni bir tekis olishyapti. Xudoga shukr, hech kim hali anaqa bo'lmadi. Hamma baraka topdi. Yangi chiqqan biz boraman deyotgan 2 yillik, 1 yillik bozorchilarga omad tilaymiz. Hammasini bozorini bersin. Faqat yomonlamasin. Nimaga mashina bozoriga bormaylar? Doda ketdinglarmi? Endimi? Bo'ldi. Qatga xudo xolasa, doda. Qatga. Qashqadaryo. Qashqadaryo, Surxondaryo? Ha, bo'ldi ana. Xudo xolasa yana bitta ketdi, ko'z tegmasin. Xo'p, nima deyman? Xo'p aka, bu yangi Cobaltni yangisi chiqdi, sensatsiya-ku. Nima deysiz unga? Qachon? Chiqsa, xudo xolasa, birinchilardan bo'l. O'zinglar obzor qilasizlar, qo'yamiz. 1-oktyabrdan. Xudo xolasa kelsin. O'sha aytganim motor usulining bo'lyapti. Tablo monitor alishyapti. Midnight'da qo'shing. Staylida o'sha qo'yapti. Rulda knopkalar, cruise control, microphone control shular qo'yiladi. Farq shunday. Xudo xolasa bir 20 yillar restayling qilamiz bu Cobaltni. Stayli 7 millionga oshadi. Stayl degan yo'q, restayling qilamiz deyapman. Narxini aytaman. Stayli 7 million oshadi, Midnight'i 10 million oshadi. O'shanga Cobaltli sirop kelinglar har kuni o'tamiz. Mana bugun chorshanba kuni mana ko'ryapsizlar, bemalol birin-ketin egalariga topshiryapmiz. Bekorchi odam emas, hamma real oladiganlar kelib ishlarni hal qilib Yakshanba ketishyapti. kuni, shanba sal bardak bo'ladi. Odam ko'p bo'ladi. Oladigan ham shu yerda, olmaydigan ham uydan serki xotini bilan urushib chiqib ketgan ham mana shu yerda har xil 100 ta savol berib, pista chaqib yuradigan ko'p. Shuning uchun hafta ichi kelinglar, bemalol ko'rishib, mashinani ko'rib,
ishinglarni hal qilib beraman. O'shanga to'g'ri kelinglar, adashib qolmanglar. Kirish qismida yana qaytarib aytaman. Shahardan kelganinglarda avtoe'lon uz yozib chiqadi. Ko'k svetofor bo'ldi, o'sha yerda tushinglar taksida. Kirib kelinglar, kirish qismida ham shu degan mashinalari anu deydigan ko'p. Adashmasdan to'g'ri kirib kelinglar. Mana masjidda bo'ladigan mashinalar ko'rasizlar, tanlab, bilib, xudo xolisa nomingizga rasmiylashtirib beramiz. Keyin pul berasiz. Mana mijozlarimiz mana taksiga o'tirib to'g'ri kirib keladi. Mana shularni hozir qarang. To'g'ri kelib, bittasini olasiz. Aka staylmida sizlarga assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana luboyni ko'rsatib turing odamga. Qaysi tomondan? Orqadan ham mana farqi oldidan. Orqalarda ham bor. Mana xudo xolisa. Mana shunaqa topib kelishadi. Ha. Xo'p. Sotiladigan mashinalar bo'yicha 4.0 raqamim. Yurgan ko'biltlaringlarni naqd pulga olib qolamiz. Ana qo'yib sotib beraman. Hokib ketmadi. Sotilsa pulni olasiz. Ha, unaqa yo'q. Kelasiz, baylashamiz. Naqd beraman, xohlasangiz sizga yangi qilib beraman. Siz menga raziyasini berasiz, chiqib ketaverasiz. O'shanga shunaqa gap, avtokreditlar bo'yicha yana ukam, Orupam, Hamidam shu yerda. Bo'ldim boyiga Surxondaryo bir joyda nomer hammasi bitadi. Hamma ishligi shu yerda o'zida bitib, bir joyi o'zida xudo xolasa mana 2 soat bo'ldi shakil ishligini bitirib chiqarib yuboramiz xudo xolasa. Nomerini olib, Nomerlarini ham shu yerda o'zida bitirib, qo'yib hozir Habibga qolmay chiqib ketsa. shunaqa. Gap yo'q. Kelaverasizlar. Ishlaringiz tez-tez mana bitib ketadi. Shu yerda o'zida bitadi. Hammani xonadoniga yaxshi bo'lsin. Nasib qilsa, Sergeli Moshlar. Shavkat aka, savdolarga baraka. Jahongir Kamoliddin, Orif aka, chiroyli qilib beraveringlar. kelinglar ham omadinglar beri katta bloger bo'lib, boychiga to'p ketinglar, biza iltimos qilib ko'rishinglar deb yalinib yuringlar. Alloh akbar. Bo'pti. Xalqni nazardan qolmaylik. Eng muhimi do'stlar, laykni bosib, To'ppa-to'p. podpishka qilib tursalar, sizlarga foydali videolar chiqarishda davom etamiz. Nima deymiz? Bugun ham bir manfaatli video bo'ldi deb o'ylayman. Narxlarini ko'ryapsiz. Qoralari 13 ming aytilyapti. Xudo xolasa chiroyli qilib beradi. 17 mingdan stayllar olsak bo'ladi. 17 debman. 12.700 dan. Xullas kelaveramiz. Hammasidan bor.